Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Bugun sizlar bilan mashina bo'rimizga to'xtalib o'tamiz. Agarda sizlar ham o'z yaqinlaringizni xursand qilmoqchi bo'lsangiz, murojaat qilishingiz mumkin. Naburlarni ichini qaranglar. Bu maxsus yasalgan davlatim otam deb o'zini ota-onasini rasmlari bilan chiqartirdi. Mana ko'ryapsizlar. Musofir farzandingiz nomidan davlatim otam, jannatim onam deb yozilgan. Baytulloh oldiga ota-onasini rasmini qo'yib yasab berdik. Bu xizmatimiz mutlaqo bepul. Ko'ryapsizlar, naborimiz ichiga e'tibor berasizlar. Naborimiz nihoyatda go'zal holatda. Hatto jildlariga ham e'tibor beringlar. Kitobimiz o'zidan jildlar va undan tashqari hidli tasbih, mushki ambar, misvok, zamzam suvi, elektronli tasbih, bitta narsasi alohida munchoqli tasbih ham bor. Undan tashqari suvenirchalarimiz ham yo'q go'zal holatda bo'ladi. O'zingizlar mana bir baho beringlar. E'tibor berasizlar, xohlasanglar bu yerga davlatim otam emas, jannatim onam yoki akam uchun, singlim uchun yo bo'lmasa, oyatal kursini turmush o'rtog'ingizlar, rafiqalar uchun ham qo'yib berishimiz mumkin. Naborimizni birinchi etajini ko'rdinglar, ikkinchi etajiga to'xtalib o'tamiz. Ikkinchi etajida qalingina qovilgan joy namozlari bo'ladi. Bemalol namoz o'qiganda albatta sizlarni duo qilish esdan chiqmaydi bu narsalarni olgandan keyin. Bularda eslatib o'taman, O'zbekiston hamda Rossiya bo'ylab yetkazib berish xizmatlari bor. Agarda sizlar ham o'z yaqinlaringizni xursand qilmoqchi bo'lsangiz, gitara desangiz, gitaralar bor, gul desangiz, gul qo'shamiz oldiga, nabor desangiz, nabor qo'shamiz, chiroyli holatda yetkazib beramiz. Murojaat uchun raqamlar pastda turibdi, bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin, 24 soat xizmatimiz inshaalloh. Iloji boricha WhatsAppdan yozsanglar, maqsadga muvofiq bo'lardi, yanada bundanda ko'proq tovarlarimizni katalogini tashlab berardi. Jazakallohu xayran. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.